Assalomu alaykum, hormanglar. Qaranglar, велик tayyor bo'pti. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, chaqqonmisizlar? Boshlagan kunlaringiz xayrli bo'lsin. Xudo xohlasa, велик tayyor, qop qora цвет bo'ldi. Janvar ustakamizga rahmat deymiz. Men ham под цвет ga kiyinib olganman, полный tayyor. Endi sherikda bo'lmay turibdi. Davron aka, borasizmi o'zingiz? Hech bo'lmasa skuterda haydang. Skuterda yonimda sherik bo'ling. Hech bir talog'im chiqmadir. Shuning uchun bugun ham qoldimi dedim bu. Chiqib qolar. Chiqib qolar, ha? Demak, do'stlar, Nukusgacha boramiz deb edik. Велик tayin bo'ldi. Ne deysizlar? Sizlarning велик laringiz tayinmi? Bu велик ham Nukusgacha yoriymi? Undan keyingi manzil Xiva bo'lishi mumkin. Kommentariyada nerga borishlarni yozib qoldiringlar. Qatnashaman deydiganlar, birga borib kelaman deydiganlar, ответ kutaman. Rahmat.